Viloyatlikmiz, toshkentlikmiz? Viloyatlikmi? 8 ga 5 ni qo'shsa 12 bo'ladimi, 12 bo'ladimi? 12da. 8 ga 5 ni qo'shsa 13 bo'ladi. 13 bo'ladi. Ye onangni giri. Toshkentlikmisiz, viloyatlikmisiz? Toshkent. 8 ga 5 ni qo'shsa 12 bo'ladimi, 12 bo'ladimi? 8 ga 5 qo'sh 13 bo'ladi-yu. Toshkentlikmisiz, viloyatlikmisiz? Viloyatlikmi? Xo'sh, 8 ga 5 ni qo'shsa 12 bo'ladimi, 12 bo'ladimi? 12 bo'ladi. 13 bo'ladi 8 ga 5 ni qo'shsa. Toshkentlikmisan, viloyatlikmisan? Namanganmi? Viloyatliksan. Shahar. Xo'p, 8 ga 5 ni qo'shsa 12 bo'ladimi, 12 bo'ladi? 11 bo'ladi. 8 ga 5 qo'shsak 13 bo'ladi. 11 bo'ladi. Desa joy qo'yamiz. Xo'p, opajon, toshkentlikmisiz, viloyatlikmisiz? Viloyat. Xo'p, 8 ga 5 ni qo'shsa 12 bo'ladimi, 12 bo'ladimi? Nima qizig'i bor sizga? Nima Xo'p, farqi bor? endi qiziqda 12 bo'ladimi, 12 bo'ladi? Viloyatda 12 bo'ladi. 8 ga 5 ni qo'shsa 13 bo'ladi. Ajrashay. Toshkentlikmisiz, viloyatlikmisiz? Viloyatlik. Xo'p, 8 ga 5 ni qo'shsa 12 bo'ladimi, 12 bo'ladimi? 12. 8 5 ga qo'shsa 13 12 bo'ladi. bo'ladi. 13 bo'ladi. Asqar aka, toshkentlikmi, viloyatlikmisiz? Toshkentlik, toshkentlikmi? Xo'p, 8 ga 5 ni qo'shsa 12 bo'ladimi, 12 bo'ladimi? 12 bo'ladi. 8 ga 5 qo'shsa 13 bo'ladi. Jin. Nima qayerda bilaman, tupoy. Qo'limdan kelganini qildim. Toshkentlikmisiz, viloyatlikmisiz? Viloyatlik. 8 ga 5 ni qo'shsa 12 bo'ladimi, 12 bo'ladimi? 12. 13 bo'ladi.